Samarqand shahrida Jahon turizm tashkilotining bosh assambleyasi 25-chi yig'ilishi boshlandi. Unga 128 ta mamlakatdan 1200 dan ziyod ishtirokchi qatnashmoqda. Xalqaro doiradagi mazkur forumni yoritish uchun 140 dan ortiq xorijiy va 300 dan ortiq mahalliy ommaviy axborot vositalari qatnashmoqda. Jurnalistlar uchun 100 va 200 o'rinli ikkita matbuot markazi tashkil etilgan. Ushbu markazlarda 200 dan ortiq kompyuterlar o'rnatilgan bo'lib, ular yuqori tezlikdagi internet tarmog'iga ulangan. Shuningdek, Wi-Fi xizmati ham yo'qolgan bo'lib, bu jurnalistlar uchun tezkor ma'lumotlar ulashishga xizmat qilmoqda. Jurnalistlarning o'zlari ular uchun yaratilgan sharoitni qanday baholaydi? O'zbekistonga birinchi marta kelishim. Jurnalistlar uchun yaratilgan sharoitlar xalqaro standartlarga javob beradi. Men avval ham ko'plab xalqaro tadbirlarga qatnashganman. Bu yerdagi xalqaro tadbir o'tadigan binolar juda ko'rkam va qulay hududda joylashgan. Umumiy hisobda butun jahon turizm tashkilotining bosh assambleyasida dunyoning 130 dan ortiq mamlakatidan turizm sohasida faoliyat yurituvchi 1200 dan ortiq salohiyatli xorijiy investorlar, startaplar hamda texnologik yutuqlarga erishgan xorijiy kompaniya vakillari qatnashmoqda. Turizm sohasidagi investitsiya loyihalari doirasida memorandumlar, kelishuvlar va shartnomalar imzolash rejalashtirilgan.